Ya'ni chiqmaysanmi, gapirmaysanmi? Nimaga pivo festivalini gapirmayapsan? Tiling kirib ketganmi falon joyga? Qilib haqoratlar. Bunga o'xshagan qavmlarni hadis shariflarda kelgan ummatimning yahudiylari degan ma'noda. Ummatimning yahudiylari degan ma'noda. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yaqinda bo'lib o'tgan 95% musulmon davlat bo'lgan yurt sha'niga ham bu ota-bobolarni manhajini mahkam tutib, biz o'z asalligimizni, o'zimizni milliyligimizni yo'qotmasligimiz kerak bo'ladi degan qattiq kurashlikka ham tamomila teskari bo'lgan festival o'tkazildi. Va bu birinchi o'rinda Alloh va Rasulining diniga tamomiy dushmanchilik va bu fisq fasodni avj oldirish ishidir. Va bu haqida gapirib chiqqan insonlar Alloh taolo ulardan rozi bo'lsin. Mana shu haqida insonlar gapirib chiqar ekan, o'ziga qavs ichidagi doktorlik laqablarini olgan, xalqni o'ziga qaraqtirib, mikrofonni mahkam ushlab hech kimga bermayotgan ruvoybidolardan biri chiqib, hammani yomonladi. Va tabiiyki undan so'rashlari, undan gapirishni talab qilishlari tabiiy edi. Chunki bugun din haqida omma gapira olmayapti. Gapirganlarni qamalyapti, jarimaga tortilyapti. Shuning uchun mikrofonni qo'lida bo'lgan, davlat tomonidan ruxsat berib qo'yilgan insonlar gapirishligini talab qilinganda, ularni haqoratla qilindi, ularni yahudiyga chiqarilindi va borayotgan insonlarni sen singligini, onangni yuborma deb shunaqangi haqoratomuz so'zlar aytilyapti. Eshiting, qavlchidagi doktor. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Va idza akhadallohu mithaqal ladina utul kitaba la tubayyinunnahu lin-nas va la taktumunahu." Vaqtiki Alloh subhanahu va taolo kitob berilganlardan mustahkam ahdnomani olib dediki, sizlar insonlarga haqlarni bayon qilasiz. Bu kitobdagi Allohning haqlarini bayon qilasiz, va lekin yashirmaysiz deb Alloh taolo ulardan ahd olgan edi. Ular nima qilishdi yahudiylar? Fanabaduhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Ular olgan ahdnomalarni orqalariga otishdi va bu Alloh taologa bergan ahdlarni arzimagan chaqaga sotib, dunyo evaziga dinlardan uzoqlashishdi. Ular Allohning roziligini qo'yib, mahluqdan arzimagan tovarga dinni sotishlari qanday ham yomon. Ular sotib olayotgan arzimagan dunyo matolari qanday ham yomon bo'lmasa. Sendan haqni talab qilib, fisq fasod ishlarga qaytariqni sendan talab qiladigan bo'lsa, sen ularni yahudiyga o'xshatasanmi? Sen ularni ummat ichidagi yahudiylar deb aytasanmi? Mashhurlik kasaliga uchragan doktor, eshit. Alloh subhanahu va taolo sen haqingda nima dedi? Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab. Ulaika yal'anuhumulloh va yal'anuhumul la'inun. Biz bu nozil qilgan hidoyat bayinotlarni insonlarga kitobda bayon qilib qo'yganimizdan keyin o'sha kitobdagi haqlarni yashirib yurgan kimsalarga Allohning la'nati bo'ladi. Alloh ularga la'nat aytadi. Va la'natlovchilarning ham la'nati bo'ladi. Alloh taolo bu ish fisq fasod ish ekanligini, Alloh taolo bu fisq fasod qiluvchilarga azob yuborishligini qancha oyatlarda aytdi. Qancha oyatlarda avvalgi qavmlarning xabarlari keldi. Fisq fasod sababidan ular yerlarga g'arq bo'lib Allohning azobiga yo'liqqanligi borasida. Alloh taolo demadimi? Va idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa alayha alqawlu fadammarnaha tadmira demadimi Alloh taolo? Agar biz bir qishloqni halok qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, unga azobimizni yubormoqchi bo'ladigan bo'lsak, u yerni aysh ishrata kayf safosiga berilib ketganlarga imkon berib qo'yamiz, ularga buyurib qo'yamiz. Natijada ular u qishloqda fisq fasodlarni shunaqangi pivo festival, ko'pik festival, it festival, gay festivallarni qiladi va ularga azob so'zi shunda haqli bo'ladi. Ularni parcha-parcha qilib tashlaymiz demadimi Alloh subhanahu va taolo? Sendan haqni bayon qilishingni, shu qo'lingdagi mikrofonni faqatgina haq ahllariga tosh otib emas, balki shunaqa fisq fasodlarga ergashib ketgan kimsalarni ham qaytarishni talab qilganlarni yahudiyga o'xshatasanmi sen? Musulmonlarga ana bu hijobini to'liq holatda o'rab, yuzlarini o'rab olganlarga xohlagancha gapirasan va senga o'xshagan cho'poniga qamalib olganlar ham gapiradi. Lekin nimaga tillaring senlarni? O'sha yarim yalang'och, umuman yalang'och holatda nomahramlarga badani tegayotgan, tana a'zosi tegayotgan, u yerda zino, fahsh bo'layotgan holatdagi
so'zlarni gapirishlikka tillaring botin olmaydi. Bir muslimaniki yuzini yopib qo'yganligi uchun bu arab libosi, falon piston libosi, biz bunga qarshimiz deysan. Vaholanki o'sha vaqtda gapirayotganingda ham orqangda yarim yalang'ochlar bor edi. Va bundan keyin ham sen va senga o'xshaganlar yarim yalang'ochdan gapira olmaysanlar. Chunki o'zlaring sevib ixtiyor qilib, dinlaringni arzimagan chaqaga sotib, mana shu dunyoni tanlaganlaring endi shuning uchun mana shu tomonga qarab ketyapsanlar. Va lekin bizning shariatimizda amr ma'ruf, nahiy munkar ahamiyat qanchalik o'rinli edi va qanchalik muhim edi. Imom G'azzoliy rahimahulloh dedilar: agar amr ma'ruf nahiy munkar ishi odatiy ishga aylanib qoladigan bo'lsa, ya'ni u ishga beparvolik qilinadigan bo'lsa, ilm, amal, sustkashlikka yo'l qo'yiladigan bo'lsa, nubuvvat parcha bo'ladi, diyonat yo'q bo'lib ketadi va Alloh bergan sof fitrat ko'z ko'r fitratga aylanadi. Zalolat keng tarqaydi, jaholat omma ichida keng avj oladi, fasod avj oladi. Shaharlar, davlatlar xarob bo'ladi, bandalar halok bo'ladi. Fa inna lillahi va inna ilayhi rojiun demadimi? U pivo festivaliga borayotganlar musulmonlar emasmi? O'zingizlarning e'tiqodingiz bo'yicha ular musulmon edi-ku. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar demadimi Alloh taolo? Agar ularni musulmon sanasalaring, agar 95% musulmon bo'ladigan bo'lsa, har holda u yerga 5% kofir bormagandir. Lekin u yerda ham o'sha sizlarning musulmon, muslima opa-singillaringiz hijoblarda o'sha yerda yuribdi. Yoki ularga ham diniy idora aytganidek, u yerga musulmon odam bormaydi degandek kofir hukmini qo'yasizlar hijobda turgan bo'lsa ham. Agar uni musulmon bo'ladigan bo'lsa, ularni musulmon, muslima deb sanaydigan bo'lsalaring, nima uchun Alloh taolo aytgan kabi mo'min mo'minalar ba'zilardandir. Ular birdirlar. Ma'rufga buyuradilar, munkardan qaytaradilar demadimi? Nima uchun ularni xo'p o'sha musulmon sanaladigan bo'lsa, nima uchun ularni amr ma'ruf nahiy munkar qilinmayapti? Ey birodar, ey opa-singlim, ey toliba, ey ustozi, bu ishga hech ham beparvo bo'lmagin. Alloh subhanahu va taoloning dinini mahkam tutgin. Garchi senga bu yo'lda aziyat keladigan bo'lsa ham. Alloh taolo aytganida aytgan kabi, "In tansurulloha yansurkum." Agar Alloh taoloning diniga yordam bersangiz, Alloh taolo ham sizga yordam beradi. Albatta, ulamolar bu ma'noda aytadiki, har qanday so'zi bilan, amali bilan Alloh taoloning rizosini istayotgan kimsa, albatta Alloh taolo u bandaga yordam beradi. Agar ularni tek tashab qo'yadigan bo'lsangiz, go'yoki o'zlarini haq sanab oladilar. Bu o'zlarini ana shu ko'z ko'r bo'lgan fisq, fasod, fahsh ishlarda yanada chuqurroq botib ketadilar. Bu esa odamlarga shunaqa kayf safolarni, aysh ishratlarni tashkil qilib berib, o'zi parda orqasida ish ko'ruvchilar, butun xalqning pulini o'maruvchilar uchun ayni muddao ekanligini bu shaytonning askarlari qayerdan ham bilar edi. Ulamolar aytadi: "Tarkul amru bil ma'ruf va nahy anil munkar min mawani' ijabati du'a." Bu amr ma'ruf nahiy munkarni tark qo'yishlik duoni ijobat bo'lishligini man qiladigan amallardandir deydi. Va bu fisq fasodlarni qildirib, yurtingizda shuncha fahshlarni avjiga oldirib turib, uni orqasidan yig'lab, suhtab duo qilmang. Duo ijobat bo'lmasligi ulamolar aytadi. Nasr ibn Sa'd ash-Shafiri aytadilarki, "Qad dallat nusus ala anna hunaka asbaban liman ijabati du'a minha at-tawassu' fil ma'asi wa tarku al-amr bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar." deydi. Dalillar yana shunga dalolat qiladiki, bu yerda shunday sabablar borki, duoni ijobat bo'lishligidan man qiladigan. Uki ma'siyatga chuqur kirib ketishlik va keng yo'l ochib berishlik va amr ma'ruf nahiy munkarni tark qilishlikdir. Amr ma'ruf nahiy munkarni tark qilib turib, kimdir kelib turib qoraka duo qilib qo'yin deydigan bo'lsa, qo'llaringni duoga ko'tarib o'tirmalaring. Bu narsa olimlar so'zlari bilan sobit bo'lgan ishdir. Va amr ma'ruf nahiy munkarni tark qilib qo'yishlik Alloh taolaning azobi va balosi voqea bo'lishligi sabablaridandir. Abu Bakr radhiyallohu anhu bir kun so'zlarda xutba qildilar va aytdilarki: "Ey insonlar, sizlar bu oyatni o'qib, lekin o'z ma'nosidan boshqa ma'noda o'qiysizlar. Uki: Ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Ey iymon keltirgan kimsalar, sizlar o'zingizni mahkam tuting. Shunda adashgan kimsalarning adashligi sizga zarar bermas agar hidoyatda bo'lsangiz degan oyatni o'qiysizlar, lekin unga boshqa ma'no berasizlar. Vaholanki men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni shunday deyotganlarini eshitdim: "Ma min qawmin amilu bil ma'asi va fihim ma yaqdiru an yunkira alayhim falam yaf'al illa wa yushik an yu'ammahu Allohu bi'adabin min 'indih." Qaysi bir qavmki ma'siyat ishlarga chuqur ketib ma'siyat ishlarini qiladigan bo'lsa, ularda
ichidan chiqib turib amr ma'ruf nahiy munkar qilishga qodir bo'lgan kimsalar bo'lib turib amr ma'ruf nahiy munkar qilmaydigan bo'lsa, Alloh taolo o'z huzuridagi azobni barchaga umumiy qilib yuboradi dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Alloh taolo oyat karimda aytdi: "Ittaqu fitnatan la tusibannallazina zalamu minkum xossa." Sizlar faqatgina sizlardan zolim bo'lgan kimsalargagina xos bo'lmaydigan musibat yetib qolishligidan taqvo qiling. Ibn Abbos radhiyallohu anhu buning ma'nosida shunday dedilarki, Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni bir munkarni ko'radigan bo'lsa, oralarida albatta uni qaytarishlikka buyurdi. Agar bu narsaga o'zlari iqror bo'lib, ko'rib bila turib indashmaydigan bo'lsa, Alloh taolo azobni umumiy qilib yuboradi dedilar. Bilal ibn Sa'd rahimahulloh aytadilarki, innal ma'siyata idza ukhfiyat lam tadra ila sohibaha va idza a'lanat va lam tughayyar adarrat al-'ammata. Agar ma'siyat maxfiy qilinadigan bo'lsa, faqat u maxfiy qilgan sohibigagina zarar beradi. Agar u oshkora qilib hammaga ko'z ko'rona qilinadigan bo'lsa va o'zgartirilmaydigan bo'lsa, butun ommaga zarar beradi deydilar. Yahya ibn Abi Kathir rahimahulloh aytadilar, bir kishi amr ma'ruf nahiy munkar qilayotganini ko'rdi. Buyurayotganini ko'rib unga aytdiki, "Alayka nafsak" dedi. "Sen o'zingni lozim tutgin. Chunki zolim faqat o'zigagina zulm qilgan bo'ladi" dedi. Shunda u kishi aytdilarki, ammo Abu Hurayra shunday dedi: "Kadab vallahillazi la ilaha illahu." Thumma qala wallazi nafsi bi yadihi anna al-hubara latamutu huzlan fi zikriha bi zulmi az-zolim dedi. Nafsim uning qo'lida bo'lgan zotga qasamki, u yolg'on gapiribdi. Undan boshqa iloh bo'lmagan zotga qasamki, u yolg'on gapiribdi. Albatta bu qush ham o'z inida bir zolimni zulmi sababidan hayotdan ko'z yumadi dedi. Ammo Zamali va Yahya ibn Salam aytadiki, Alloh subhanahu va taolo shunday fahsh munkar ishlarni ko'rgandan keyin, bu bir qavmda avj olgandan keyin ularni har ne'matdan qisib qo'yadi va o'zidan bo'lgan baloni u qavmga umumiy qilib yuboradi dedi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilarki, agar Alloh taolo bir azobni tushiradigan bo'lsa, u azob o'sha yerdagi, o'sha qavm ichidagi hammaga yetadi. So'ngra keyin hamma o'zini amali darajasida, amaliga yarasha qiyomat kunida tiriladi dedilar. Va mana bu hadislarni qaraydigan bo'lsak, Huzayfa ibn Yamani radhiyallohu anhu dedilar, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlarini zikr qiladiki, "Vallazi nafsi bi yadi la ta'murunna bil ma'ruf va la tanhauna 'anil munkar aw yushakanna Alloh an yab'atha 'alaykum 'adaban thumma tad'unahu fala yustajabu lakum." Nafsim uning qo'lida bo'lgan zotga qasamki, sizlar amr ma'ruf nahiy munkar qilasiz yoki-da Alloh subhanahu va taolo sizlarga azobni umumiy qilib yuborib qo'yadi. So'ngra duo qilasiz, ammo sizlarga ijobat qilinmaydi dedilar. Va ana Huzayfa radhiyallohu anhu dan o'lik tiriklar haqida so'ralindi. Ya'ni tirik, lekin haqiqiy ma'noda o'lgan kishilar haqida so'ralinganda aytdilarki, allazi la yunkirul munkara bi yadihi va la bi lisanihi va la bi qalbihi. Bir munkarni ko'radigan bo'lsa, qo'li bilan ham, tili bilan ham, qalbi bilan ham qaytarmaydigan kimsa aslida olganda tirik o'likdir dedilar. Ey chala doktor, sen o'zing amr ma'ruf nahiy munkar qilmading va haqni bayon qilgan kimsalarni yoqtirmading. Sendan mikrofon tutganliging uchun Alloh taolaning kitobidagi narsani bu musulmon deyotgan insonlaringga yetkazgin degan insonlarni yahudiylikda albating. Seni jinoyatingdan ko'ra og'irroq jinoyat bormi? Agar o'zingga o'xshagan manfaati ham, zarari ham yetmaydigan bir mahluqdan qo'rqayotgan bo'lsang, o'sha tilingni to'rt burchak xonada saqlaganing afzal emasmidi? Alloh subhanahu va taolo oyat karimada demadimi? Fala taqshawhum waqshawni. Ulardan qo'rqmang, mendan qo'rqing demadimi? Yaqul Shayxul Islom, la yaxofu minal makhluq illa man fi qalbihi marad. Mahluqlardan o'ziga o'xshagan Alloh yaratgan bandalardan qo'rqadigan kimsa faqatgina qalbida kasalligi bor kimsadir dedi.